Assalamu alaikum skeçler. C ders uğraştığı derslerimizi devam ettiriyoruz. Bugün şimdi for loop'u yapacağız. If else. Bu if else her bir ders uğraştığı da var. Fakat faydalanışı da farklı şimdi. Şimdi biz sizler bilen C programming'deki if else'ni gaplashamiz hozir. If else odatda o'sha bitta holatimiz bo'ladi. Masalan, tong otgan bo'lsa, ishga borish kerak deydi. Holat o'yda tong otgan. Endi programming'da dasturlashda agar deb o'qiladi. Masalan, agar soat 12 bo'lgan bo'lsa, abed qilish kerak. To'g'rimi? Yoki agar yomg'ir yog'ayotgan bo'lsa, zontiga olish kerak. Shunaqa agar bilan boshlanadi. Endi sizlar bilan biz hozir oddiy masalan bahoni chiqarishni ko'ramiz. Masalan, bahoimiz 5 deyiladi. Endi bahoni ta'riflari bor, to'g'rimi? 5 a'lo, 4 yaxshi, 3 qoniqarli. Shuni hozir holat bilan chiqarib ko'ramiz. Holatni yaratishda if degan keyword ishlatamiz va cause ochamiz. Buning ichiga biz holatimizni yozamiz. Agar baho, to'g'rimi? Agar bahoimiz 4 dan baland deyiladi. Demak 5 bo'ladi unda. Agar bahoimiz 4 dan baland bo'lsa deb mana bunday gullik asos ochamiz bu blok. Agar mana bu holatimiz to'g'ri bo'lsa shu blokni ichidagi kod ishlaydi bizga. Print bo'ladi. Hop, buning uchun biz print testdan foydalanamiz. Hop, endi 5 a'lo deb yozaylik. Xo'p, endi bizda shunday holatimiz bo'lib qoldi. Bizga holat bittadan ko'p, to'g'rimi? Unday holatda biz else if degan holat qo'shamiz. Bunga ham agar baho endi 4 yozishimiz kerak. 3 dan baland bo'lsa unda print test qilamiz. 4 yaxshi deb qo'yaylik. Xo'p, endi yana bitta holat yozishimiz kerak. Mana buni ko'chirib yozsagan bo'laveradi. 2 dan baland bo'lsa 3 bo'ladi, to'g'rimi? 3 qoniqarli bo'ladi endi. Qoniqarli. Endi if else da shunday narsa bor. Agar bironta mana bu holatlarimizga to'g'ri kelmasa, biz qo'yayotgan mana bu holatimiz, false ichida holatlar birontasi to'g'ri kelmaydigan bo'lsa, else ni o'zini qo'yib qo'ya olasiz. Else bizda endi 2 ga to'g'ri keladi. 2 dan past songa to'g'ri keladi, to'g'rimi? Mana bunday qo'yib turib, qoniqarsiz deb qo'yishimiz mumkin. Tekshirib ko'ramiz. Mana to'g'ri, mana 5 a'lo deb chiqyapti. Endi mana bu bahoni o'zgartirib ko'ramiz. Masalan, 4 yozsak, endi yaxshi deb chiqish kerak. Yaxshi deb chiqdi. 3 yozsak, qoniqarli. Agar 3 dan past bo'lsa, demak u qoniqarsiz bo'ladi, to'g'rimi? Qoniqarsiz degan bo'ladi. Endi holat dasturlashda juda ko'p ishlatiladi. Juda ko'p ishlatiladi. If else deb mana holatlarga tushirish dasturlashda juda ko'p. Masalan, agar ismi Alisher bo'lsa deb turib, Alisher ma'lumotlarini chiqarishingiz mumkin, to'g'rimi? Agar yoshi 30 dan baland bo'lsa degan holatlar kelib qoladi. Shunaqa joylariga shu if else ni foydalansak bo'ladi. Xo'p, if else ni foydalanishni ko'rdik. If degan keyword ishlatamiz ekanda, cause ichiga holat yozamiz ekan. Bu birinchi holatni ko'rinishi. Agar
holat bittadan ko'p bo'lsa, mana bunda else if holatlarida foydalansak bo'laveradi. To'g'rimi? Hop, endi keyingi darsimizda switch case deb ko'ramiz. Unda ham holat bo'ladi, faqat ozgina farq qiladi, foydalanishda farq qiladi. Bugungi darsga bo'ladi. Avvalgi rahmat. Keyingi darsda görüşürüz.